hukumat odamlarga yordam berish masalasini o'ylamoqda, lekin bu haqda hozircha gapirishga erta. Bu 15-aprel kuni iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri Jamshid Qo'chqorov tomonidan aytilgan gaplar. Xalqaro valyuta jamg'armasi jahon koronavirus pandemiyasi tufayli navbatdagi yirik iqtisodiy inqiroz yoqasida turganini aytmoqda. Dunyo bo'ylab esa o'rta hol va qashshoq aholi qatlamining ahvoli kundan kunga og'irlashib bormoqda. Bunday inqiroz fonida asosan qator rivojlangan davlatlar o'z aholisiga bir martalik yordam pullari tarqatmoqda. Milliy iqtisodiyotni asrab qolish yo'lida trillionlab dollar ajratmoqda. Bir oydan beri karantinda o'tirgan aksar o'zbekistonliklarni esa bir savol qiynamoqda. Karantin yana qanchagacha cho'ziladi va agar u tez orada tugamasa, ahvolimiz ne kechadi? Ana shu savol kun tartibiga boshqa bir masalani olib chiqqan. Hukumat qiynalib qolgan odamlarga moddiy yordam tarqatadimi? 15-aprelda bo'lib o'tgan brifingda iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri Jamshid Qo'chqorov yuqorida tilga olingan gapni aytgan. Ha, hukumat daromaddan ayrilgan fuqarolarga qanday moddiy yordam berishning bir necha yo'lini ko'rib chiqmoqda. Ammo hozircha bu haqida gapirishga erta. Biz albatta bu haqda o'ylayapmiz. Bu juda ham katta mablag'larni talab qiladigan chora-tadbir. Gap bir necha million odamlar haqida ketyapti. Shuning uchun bu haqda hozircha gapirishimiz sal ertaroq. Bir vaqtning o'zida esa mamlakatning turli hududlari, ayniqsa qishloqlardan doimiy ishga ega bo'lmagan va karantin sababli ishsiz qolgan odamlarning moliyaviy ahvoli tobora abgorlashib borayotgani to'g'risida xabarlar kelishi ko'paymoqda. Jamshid Qo'chqorovning so'zlaridan ma'lum bo'lishicha, hukumat chindan daromadidan ayrilgan va yordamga real muhtoj odamlarni aniqlash mexanizmini ishlab chiqishdan qiynalmoqda. Bu esa hukumat barcha o'zbekistonliklar uchun ijtimoiy moddiy yordam tarqatishni rejalashtirilmayotganini anglatishi mumkin. Qo'shni Qozog'iston esa ijtimoiy ko'mak paketini e'lon qilib, mamlakatning istalgan fuqarosi hukumat yordami uchun da'vogarlik qilishi mumkinligini ma'lum qilgan. Qozog'istonliklar 100 dollar miqdoridagi bu bir martalik yordamni olish uchun pandemiya tufayli daromadidan ayrilganini isbotlashga majbur emas. Bir qator rivojlangan davlatlarda ham daromadi va moliyaviy ahvolidan tashqari odamlarga moddiy ko'mak berish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonda ham ana shunday yordam paketini tezroq joriy etish zarurligi, bo'lmasa 100 minglab, hatto millionlab odamlar yanada qiyin ahvolga tushib, mamlakatda norozilik kayfiyati yuzaga kelishi mumkinligi to'g'risida fikrlar bot-bot ko'zga tashlanmoqda. Ammo O'zbekiston sharoitida odamlarga ommaviy moddiy yordam berish o'nglab bo'lmas salbiy oqibatlarga olib kelishini ta'kidlovchilar bor. Bunday fikr tarafdorlari, agar iqtisodiyot shaffof, soyadagi ishlardan xoli va bozor qonunlarga to'liq bo'ysingan holda ishlasa, inqiroz paytida ommaviy pul tarqatish odamlarning iste'molchilik quvvatini oshirishi va o'z navbatida falajlanib qolgan iqtisodiyotni qayta oyoqqa turg'izishini aytadilar. Ular AQSh kabi rivojlangan davlatlar shu sababdan qo'rqmay o'z fuqarolariga minglab dollar miqdorida yordam tarqatayotganini qo'shimcha qiladilar. Biroq ularning fikricha, agar O'zbekistonda odamlarga pul berib chiqilsa, bu pullarning aksar qismi mamlakatda hanuz katta ta'sirga ega bo'lgan qora iqtisodiyotga o'tib ketadi va hech qachon ular banklar hamda byudjetga qaytib kelmaydi. Oqibatda shundoq ham yuqori bo'lgan inflyatsiya osmonga sakrab, hozirgidan-da qiyinroq iqtisodiy vaziyat yuzaga keladi. Telegramdagi Makrobus kanalida e'lon qilingan tahlilda ham nega odamlarga pul tarqatish O'zbekistondek rivojlanayotgan davlatlarda inflyatsiya sur'atini keskin oshirib, moliyaviy qiyinchiliklar hosil qilishi mumkinligi sodda tilda tushuntirilgan. Tahlilda aytilishicha, AQSh kabi o'z fuqarolarga pul tarqatayotgan davlatlarda inflyatsiya sur'ati juda past va muhimi davlat qarzlari milliy valyutada olingan. Tahlil muallifining fikricha, O'zbekistonda davlat qarzlari asosan xorijiy valyutada bo'lganidan odamlarga moddiy yordam berish qo'shimcha davlat xarajatlarini oshishiga olib keladi va bu valyuta kursiga bosim o'tkazmay qolmaydi. Oqibatda ham inflyatsiya ko'tarilib, ham milliy valyutaning xorijiy valyutalarga nisbatan qadri sezilarli pasayib ketadi.
Ammo masalaga insonparvarlik nuqtai nazari bilan qarayotganlar ham talaygina. Ularning so'zlariga ko'ra, bunday vaziyatda iqtisodiyot qonunlarini emas, balki odamlarni o'ylash kerak. Aks holda davlat va iqtisodiyotning asosiy poydevori bo'lgan odamlar o'nglab bo'lmas zarbaga uchrashi mumkin va bu o'z navbatida eng xatarli inqirozga aylanib ketadi. BBC bilan suhbatlashgan mahalliy iqtisodchilardan biri ushbu masalaga yanada qiziqroq nuqtai nazar bilan qaradi. U agar hukumat yalpi ijtimoiy moddiy ko'mak tarqatish haqida qaror qabul qilsa, u holda pullar o'z vaqtida va to'liq odamlar qo'liga yetib boradimi degan savolni o'rtaga tashlaydi. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonda pensiya, nafaqa, yordam puli kabi ijtimoiy yordamlarni tarqatishga yillar davomida mas'ul bo'lib kelgan hokimliklar va mahalla tizimi korrupsiyaga botib ketgan. Agar hukumat odamlarga yordam qo'lini cho'zishga qaror qilsa, u holda pullarni tarqatish katta ehtimol bilan yana hokimliklar va mahalla tizimiga topshiriladi va ajratilgan mablag'ning yirik ko'lamda talon-taroj qilinmasligiga kafolat juda ham kam. Umuman olganda, ushbu iqtisodchi hozirda O'zbekiston uchun eng maqbul yechim odamlarga pul tarqatish emas, balki karantin choralarini imkon qadar tezroq yengillashtirish, odamlarni tibbiy xavfsizlikka qat'iy rioya qilgan holda ishlashiga ruxsat berish va iqtisodni qayta ishga tushirish ekanini ta'kidlaydi.